hisobida g'alaba qozongan edi. Navbahor uchun so'nggi o'yin Superliga doirasida Buxoroda bo'ldi va jamoa safardan 3-0 g'alaba bilan qaytdi. Sanjar Tursunov, O'tkirbek Yusupov sardorlar hakam bilan hozir qura jarayonida ishtirok etishadi. Bugungi bahsni Rustam Lutfulin boshqarib boradi. Qanotlarda ushbu hakamga bugun Rishat Nurmonov hamda Aleksandr Sidrovlar ko'maklashadi. Zaxira hakami Farrux Yanusupov bizga OKMKning joylashuvi taqdim etilyapti. 4-3-3 taktik sxemada o'ynaydi Qosimov. Lekin 4-3-2-1 ko'rinishida ham deb baholashimiz mumkin. Hujum chizig'ida Martin Boaki oldinda o'zi yolg'iz harakat qiladi. Esalik uchun mezbonlar suratga tushib olishyapti. Navbahor futbolchilarining joylashuvi. Navbahorda 4-2-3-1 4-4-2 qilib ko'rsatilyapti. Hattoki murabbiy bu yerda hujum ortida Jamshid Iskandarovni ham o'ng qanotga yaqinroq joylashtirgan holda tek chaldi. O'yin boshlandi. Hakamlar tarkibi bilan tanishtirayotgandim. Zaxira hakamiga yetib kelgandik. Farrux Yanusupov zaxirada. Hujumga ham qo'shiladi. Jismoniy tayyorgarligi eng yaxshi futbolchilardan biri Navbahorda. Temurxo'ja esa himoyachilarni aldab yuribdi. Bir nechta futbolchidan o'tib ketyapti. 4 ta o'yinchini ko'rdim demasdan aldab o'tib ketdi. Out chizig'i bo'ylab hujum va mana bu kesib uzatilgan to'p yaxshi yurish va zarba. Noaniqroq ketdi. To'p esa burchakdan o'yinga kiritib beriladi. 3 metrlar masofa chapaqay futbolchi uchun aynan chap oyog'ida to'pni darvozaga tepish uchun ajoyib nuqta. Botir Ali Ergashev esa Jamshid Iskandarovning uslubini biladi. Shior turibdi joyida. Iskandarov gol! Hisob ochildi. Jamshid gollar taxlab tashlayapti mana shunday tarzda. Butun mavsumda ajoyib ijro. Navbahor mana shunday boshladi. Jamshid yuqori darajani bosh etib beryapti. Iskandarov bunaqa manzarani deyarli har o'yinda ko'ryapmiz. Iskandarovdan endi bu yog'iga ayniqsa Navbahor finalga chiqsa, final ham yaqin-ku. Jarima maydonchasi atrofida Iskandarovni yiqitmaslik haqida murabbiylar himoyachilarga maslahat beraveradi. Oldin ham bergan. Mana bu goldan keyin endi bu ko'rsatmalar ortadi. Iskandarovdan super zarba, chiroyli gol. Darvozabon ulgurmadi. Shuncha Oybek Rustamov ichkariga uzatib berdi, zarba gol! Barobar! Ruben Sanchez bu do'stan O'zbekiston Kubogi yarim finali. Drama. O'yin ssenariysini bu qadar chiroyli yozilishini hech kim kutmagan. Mirjalol Qosimov ham kutmagan bo'lsa kerak. Denisovni chaqirdi va nimalarnidir tayinlayapti. Gol urildi, hisob tenglashdi. Keyingi ko'rsatmalar, keyingi o'sha raqibni hozir mana golni ko'raylik. Ichkariga qanday ajoyib uzatma amalga oshirib beryapti Oybek Rustamov. Mana qarang, ispancha hujumni ispaniyalik futbolchi ispancha yakunlayapti. Himoyachilar tashlanyapti, ulgurmayapti. Bu orada mana qarang. Ichkariga uzatmadan keyin rikoshet ham ro'y berdi. Himoyachi tashlandi, oyog'iga tegdi, to'p havoga ko'tarildi, O'tkir Yusupni chalg'itdi va to'p darvoza to'ridan. Ular juda katta bo'lib ketdi va Hilolga qarshi uchrashuvdan keyin menimcha butun jamoada kayfiyat o'zgardi. Navbahordagi hozir Boaki gol urib hisobni o'zgartiryapti. OKMK oldinga chiqib olyapti. Do'stlar, qarang. Qanday golnilarni mana shu kadr kutib olaveradi, siz ko'ring. Darvozabon ham boradi. O'tib ketishdi. Bilasizmi? Xuddi 120-chi daqiqada gol urgandik nishonlayapti OKMK jamoasi a'zolari. Denisovdan boshqa hamma shu yerda. Darvozabon ham shu yerda. Mana qaytyapti darvozabon. Qaytib ham kelyapti darvozabon. Qarang, gol esa juda chiroyli bo'ldi. Uzatma, oldinga, xato himoyachidan, parashyut Martin Boakidan. Ajoyib zarba. Ajoyib bitta harakat bilan to'pni darvozabonning ustidan oshirib tashladi.
Martin Buaki va o'z nomini tabloga yozdirib qo'yibdi. Legionerlar katta sahnaga chiqayotgan kecha Ruben Sanchez ketidan endi Buaki gol urdi. Bitta gol o'tkazgan OKMK ikkita bilan javob berdi. Lekin Navbahor ham hali to'xtab qolmaydi. Navbahor ham bu uchrashuvni hozir esa Komilov to'pni ichkariga otib berdi. Havoda kurash Temurxo'ja yutib chiqdi. Oybek ichkariga, Anzur oldinga, Buaki darvozaga. Va shu pallada hakam jamoalarini tanaffusga taklif etdi. Ajoyib o'yin, chiroyli taym, chiroyli gollar. Ajoyib to'qnashuv, finaldan oldingi final. Oldinda bizni mana shu finaldan oldingi finalning ikkinchi taymi kutyapti tanaffus. Yutqazayotgan murabbiy to'g'ri yurishlarni amalga oshirdi. Jasur Yaxshiboyevning qanotda yurishlari o'zi unchalik o'xshamadi. Bugun balki qandaydir muammo bo'lishi mumkindir. Jasur boshqacharoq o'ynardi. Undan ko'p narsa kutadi muxlislar ham. Navbahor tarafi o'yin ikkinchi taymini OKMK boshlab berdi. YouTube tegdi deb baholaydi hakam. Bunday paytlarda yelkaga tekkan bo'lsa bahslash kerak emas. Markazda kutib, o'yin tempini buzib qo'ymagani ma'qul hakamni. Hozir esa qanotdan ichkariga pas va avtogol! Avtogol! Hisob tenglashdi. Akrom Komilov kutilmaganda o'z darvozasiga to'p kiritib qo'ydi. Navbahor qaytdi. Oldinroq qo'lga to'p tekkanligini endi hakamga tushuntiradi. O'sha hujumni davom bo'ldi-yu. Lekin 3-4 5-chi pas edi menimcha. Mayli, biz hakamlarni qarorlarini muhokama qilmaymiz va hozir mana bu vaziyatda Oston pas berdi, Jamshid qanotga uzatdi, Yo'ldoshib ichkariga va Komilov eng og'iri o'z darvozasiga gol kiritib qo'yish futbolchi. O'zi xohlamagan tarzda Akrom Komilov to'pni darvozaga to'g'rilab qo'yibdi. O'zi xohlamagan, chunki bosimda qoldi. Ortidan Doniyor Abdumanov olib kelayotgandi. Tizzasiga tegib to'p kirib ketyapti to'rga, qarang. Mana. Qosimov. Hozir uning nuqtasi chap tarafdan, chap oyog'ida darvoza tomon. Zarba yo'lladi, to'p noaniq ketdi, lekin zo'r tepdi. Zo'r tepdi. Ozgina yuqoridan o'tib ketdi. Mana ozgina qoldi. Darvozabon ulgurmagandi menimcha. Chiqimlar berishi mumkin maydon chetida. Ular asosan hordiq chiqarishadi hozir. 5 daqiqa vaqt beriladi. Keyin ekstra taymlar boshlanadi. Bizda agar reklamalar to'plami bo'lsa, ko'rib olishingiz mumkin. Agar jonli efirda tursak, unda kiritilgan gollarni yodga olsak yomon bo'lmasdi. Hozir kiritilgan gollar namoyish etilsa yomon bo'lmasdi. 2-2 to'rtta gol ko'rdik. Soniyasigacha hisoblab keyin chaldi. Qushdagini g'olib aniqlanmadi. Ko'pchilik kutgan penaltilar seriyasiga yetib keldik. Olmaliq shahri 2023 yilgi O'zbekiston Kubogi yarim final uchrashuvi OKMK Olmaliq Toshkent viloyati. To'pni qaytaradi Oston Urunov, to'p yonida zarba, to'p qavoga ketdi. Ostonning zarbasi noaniq ketdi. Botirali shu tomonga tashlandi, lekin to'p juda Yusupov duelida Sanjar gol chiqolmadi. Yusupov to'pni qaytardi. Seriyada gol ko'ramizmi? Hisob o'zgarmay qoldi. Endi Navbahor ikkinchi urinishdan gol urdi. Boltaboyev to'pni darvozaga joyladi. Jamshid Boltaboyev. Seriyadan urdi. 14-raqam OKMK'dan top tepyapti.
chap oyoqda tepadimi Mirjaxon? Chapa chap oyoqda tepmoqchi yo'q. Xullas, Yusupov chalg'ituvchi harakatlarini amalga oshirmoqda, hakam ruxsat berdi. Barobar. OKMK javob golni urdi. Mirjaxon hisobni tenglashtirdi. Botir Ali mosh etdi yigitlar ikkala jamoada ham. Filip Ivanovich to'p yonida. Botir Ali Ergashev. Ivanovich gol urdi, Navbahor oldinga chiqib oldi 1-2. Sardor Rahmonov yo'lga chiqdi. Golni nishonlayotgan Ivanovich 1-2 seriyada. Yusupov bu safar qimirlamasdan turibdi. Deyarli Rahmonov zarba, gol 2-2, ishonch bilan tepdi. Yusupov payqadi, ulgurdi, tashlandi. Ya, ulgurmadi-yu, tashlandi, payqadi, faqat yetmadi, kech qoldi. Darvozabonga Navbahorda Ibrohim Yo'ldoshev. To'p darvoza, yo'q, bu Doniyor Abdumannopov, uning zarbasi darvoza ustuniga tegib qaytdi. Doniyor Abdumannopovning zarbasi. Standartlar qirolning o'g'li. Mirjamol Belgiyaga to'pni o'rnatdi. Chapaqay futbolchi Yusupov jim kuzatyapti. Zarbaga ruxsat berildi. Va gol urdi o'ng oyog'ida Mirjamol Qosimov. Chap oyog'ida tepmadi, o'ng oyog'ida tepib gol urdi. Seriyada 3-2. OKM nuqtasi. Jamshid Iskandarov mavsum davomida penaltilarda adashmagan. Deyarli adashmagan. Jamshid Iskandarov qiyin pallada yana mas'uliyatni o'z bo'yniga oldi va gol urdi. Darvozabon OKMkada ursa o'yin tugaydi. Agar hozir G'iyosovni to'p zarbasini Yusupov qaytarsa seriya davom etadi. Diqqat qiling. Qanday hayajonli, qanday mas'uliyat bor uning yelkasida. G'iyosovni zarba, gol! Va OKMK qarshi finaliga yo'l oldi. Ajoyib o'yin. Turi 3 seriyada OKMK yutyapti Navbahorni. Umumiy hisobda 6-5 hisobda jamoa g'alaba qozonmoqda. Juda ham qiziqarli, dramatik tarzda kechgan uchrashuv. OKMKning g'alabasi bilan tugayapti. Futbol chempionlik kurashi bor hali Navbahorda. Ular mag'rur, o'sha bor e'tiborni chempionlik uchun qarataverish kerak endi. Qosimov bilan Babayan. Qosimov Babayanga minnatdorchilik bildirdi. Mana shu kadr kerak edi. Mana qarang, jiddiy turib gaplashyapti. Ha, qoyil. Juda zo'r o'yin. Murabbiylar zo'r ishlashdi bugun. Ikkalasiga ham qoyil. Do'stlar. Do'stlar. Bu o'yindan keyin ehtirosli kadrlar, bir chiroyli raqslar ko'p bo'ladi, lekin biz xayrlashishimiz kerak. Bizdan keyin ham dasturlar bor. Transfer rejissori Davron Mansurov, sharhlovchi Abdulla Nurmonov. Har ikkala jamoaga rahmat, ajoyib futbol uchun. OKMKni tabriklaymiz final bilan. Navbahorga omad tilaymiz chempionlik uchun kurashda. Salomat bo'ling. Navbahor jamoalari o'rtasidagi uchrashuv bilan hisob 2-2 hisobda o'zgarib qoldi.